Baliq tutyapti degan nom uchun keldikmi? Baliq bor. Yo'q, biyda baliq. Katta katta. Katta katta zog'oralar mana bu. Mana deydi. Kattaroq joylarda bo'ladi. Jangal pangallar bor joyda tagida yotadi. Mana suv. Jildirab oqagan suvda zog'ora yurmaydi. Ha, chuqurroqda bor-da. Biz o'tirib olib baliq tutamiz bu yerda. Yo, ani molla olyapman tashlab ke. Yurchi, ha, tarafga boraychi. Aziz. Ha. Undan ko'ra onga borayda shunday baliqni olaylik, kelak ko'ra. Keyin mana bu o'tiraydan mana shu yerda man senga qarmoqqa ilib berib turaman, otasan, baliq bor deb chiqarib olasan. Keyin pishiramiz, ularmi? Milliy olishimiz kerak-da, tirigida. Ha, yalg'onni to'kirib bo'lsa ham qo'lini artib beraman. Botib qoladi, yo'q edi. Nima bor ekan bu tarafda? Boramizmi? Chiqolmaymiz degan. Borish. Tiratmadi. Asta ketganim uchunmi? Ha, bo'yniga qarang, butun tomonlarga kelyapti. Ya, o, o, o. Urma. Safar ko'p. Ha? Ya, hamma joy urma. Yexi, mana qara. Yexi. Yexi, bu nima? Oh, ha, deydi. Bular to'xtayman, qaytamiz.